Assalomu alaykum hammaga. Oshiq otaga piyoda kelaman deb aytgan edim oldingi videolarimda. Mashinamiz bor, shuning uchun piyoda kela olmadim. Vaqtim ham to'g'ri kelmadi. Videolarimiz ko'p, ishlarimiz ko'p, shuning uchun mana endi mashinamizga keldik. Mana shu yergacha Oshiq otagacha bo'lgan yo'l 2 kilometr, 3 kilometr yaxshi emas ekan. Agar mana shu videoni ko'rib turgan saxiy insonlarda mana shu yo'llarni ham bir asfalt qilib yoki beton qilib qo'yishlarini so'ragan bo'lardik. Juda ham bir savobli ishga qo'l urgan bo'laydi. Mana endi nasib etsa Oshiq otani tepalariga chiqib ziyorat qilib kelamiz. Qani ketdik. Mana shunday daryo ko'rinishga ega. Mana shunday bir ajoyib tarzda qurib qo'ygan. Mana ko'prik. Hozir daryoning o'rtasiga kelamiz va video olamiz. Mana daryoning o'rtasiga keldik. Manzaraga lekin gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu qirlarni bitta videoga oling-da. Qirlar mana shunday tikka bo'lib tushib ketgan, chunki daryo mana shu qirda yoqasidan oqqani uchun qir balandliklari tepadan pastga ag'anab tikkalik bo'lib qolgan. Endi yana oldinga qarab yuramiz. Qani ketdik. Bu tomonda ham mana daryo. Manzara nima deyapti manzara? Bu yerga kelib mazza qilib odamni qichqirgisi keladi. Toza havo. Gap bo'lishi mumkin. Ko'prikni bu tomoniga o'tdik, lekin orqaga qaytyapmiz. Orqada juda ham zo'r manzara bor ekan. Hozir uni videoga olmasak bo'lmaydi. Ketdik. Manzara nima deyapti o'rtoqlar? Manzara nima deyapti? Yaqinlashib keling, kamera bilan birga. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana bunaqangi manzarani qayerdan topsa bo'ladi? Qora daryo. Bu Oqsilot qishlog'i. Qoyil. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'prikda mana shunday ko'rinishi. Bu tomonlarning manzarasi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerga investitsiya jalb qilib, turistlarni ham olib kelsa bo'ladi. Juda ham bir dahshat chiroyli manzarali joylar.